Maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli 34-umumta'lim o'rta maktabida qariyb 50 yildan beri xalqimizning farzandlariga ta'lim tarbiyalab kelayotgan faxrli ustoz Ismoilov Ashir Karimovning 77 yillik yubileyiga bag'ishlangan videorolikni e'tiboringizga havola qilamiz. Ismoilov Ashir Karimovich 1947 yilning 10-martida Turkiya tumani Oqqo'mish qishloq sovetining 11-brigadasida dunyoga keldi. 1964 yilda Turkmanistonning Charjo shahridagi Vladimir Ilich Lenin nomidagi pedagogik institutiga o'qishga kiradi va 1968 yilda ushbu oliygohni muvaffaqiyatli tamomlab Turkmanistonning Kerki tumanidagi 28-umumta'lim o'rta maktabida rus tili fanidan o'qituvchi bo'lib ish boshladi. 1968 yilning 17-noyabrda Ozarbayjonning Krovat shahridagi harbiy qismda vatan oldidagi o'z farzandlik borchini o'tash uchun jo'nab ketadi. Harbiy xizmatdan keyin Lenin yo'li qishloq sovetida kadrlar bo'limi boshlig'i lavozimida faoliyat yuritadi. 1970-1971 yillarda Turkmanistonning Darg'an-Ata tumanida joylashgan 12-sonli umumta'lim o'rta maktabida o'zining pedagogik faoliyatini davom ettirdi. 1972-1975 yillarda To'rtko'l tumani Oqqo'mish qishlog'idagi Maxdumqul nomidagi o'rta ta'lim maktabi kasaba uyushmasi kengashi raisi lavozimida o'z faoliyatini boshladi. 1975-1985 yillarda ushbu maktabda ma'naviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari, 1989-2010 yillarda esa shu maktabda o'quv tarbiyaviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimlarida faoliyat yuritdi. Bu inson maktabga ilk bor elektr tokni o'tkazib, chiroq yoqib bergan va kabinet tizimini qurgan faxrli ustozimiz sanaladi. Shu maktabda faoliyat yuritayotgan ustozlarning hammasini uning shogirdlari bilamiz. Chunki hamma ustozlarni rus tili fanidan Ismoilov Ashir Karimovich o'qitganlar. 2003 yilda nafaqaga chiqdi va lekin 20 yildan beri hali shu maktabda o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Xalqimizning farzandlariga rus tili sirlarini o'rgatmoqda. 2020 o'quv yilida uning o'quvchilaridan Ozoda Meredova asosiy fan olimpiadasida rus tili fanidan respublikada faxrli 3-o'rinni egalladi. 2024-25 o'quv yilida esa 10-sinf o'quvchisi ustozning shogirdi respublikada yuqori o'rinlarni egalladi. Hozirgi kunda Ismoilov Ashir Karimovich To'rtko'l tuman 34-umumta'lim o'rta maktabida o'quvchilarga o'z bilim tajribalarini ulashib kelmoqda. 77 yoshni qarshi olayotgan faxrli ustozimiz Ismoilov Ashir Karimovichni barcha ta'lim sohasining fidoyi pedagoglar nomidan, xususan To'rtko'l tuman maktabgacha va maktab ta'lim bo'limining barcha xodimlari, barcha maktablar pedagog ustozlar, o'quvchilar nomlaridan tavallud ayyomlari bilan chin yurakdan samimiy muborakbod qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.